kislota emas birinchi fikr noto'g'ri ikkinchisi natriy gidroksid ta'sirida gidroliz kuchayadi ikkinchi fikr to'g'ri natriy gidroksid ishqor alyuminiy xlorid gidrolizlanganda kislotali muhit hosil qiladi ishqor qo'shsam gidroliz kuchayadi uchinchisi kation bo'yicha gidrolizlanadi kation qismi kuchsiz haqiqatda kation bo'yicha gidrolizga uchraydi to'rtinchisi anion bo'yicha gidrolizga uchraydi. Anion qismi kuchli anion bo'yicha gidrolizga uchramaydi 2-3 degan javob olishimiz kerak 2-3 b variant